assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi mavzumiz artikulyatsiya va uning turlari mavzu rejasi artikulyatsiya nima chakka pastki chag' bo'g'imining tuzilishi va pastki chag' biomexanikasi keyingi rejamiz pastki chag' harakatini tasdiqlab beradigan asboblar artikulyatsiya artikulyatsiya o'zi nima va bizga qaysi paytda kerak bo'ladi pastki jag' mushak va boylanmar yordamida yuqori jag'gi nisbatdan har xil munosabatda munosabat holatda jipslashishga artikulyatsiya deyiladi Artikulyatsiya ta'minlab beruvchi apparat chakka pastki jag' bo'g'imi bo'lib chakka pastki jag' bo'g'imi anatomik tuzilishi quyidagi qismlardan iborat birinchi sizmamizda mana bu holatda fotasvirda ko'rib turgan bo'lsangizlar pastki jag' bo'g'im o'sig'i keyingi pastki jag' bo'g'imi boshchasi turibdi mana bu ko'rinib turibdi bo'g'im kapsulasi tashqi eshituv yo'li mana bu holatda bo'g'im chuquri beshinchisi bo'g'im diski keyingi nim bo'g'im chuqurchasi bo'g'im do'mbog'i latral qanonsimon mushak keyin yonoq suyagining chakka o'sig'i mana bu yerda joylashgan va pastki jag osimon osiglari mana manbu chakka pastki jag' bo'g'ini tashkil qilib bizda artai ta'minlab beruvchi bo'g'im hisoblanadi pastki jag' biomexanikasi nima bu pastki jag harakatlanishdagi vertikal sagital harakatlarni ko'rib harakatlarni e, ta'minlab beradi pastki jag' vertikal harakati og'izni ya'ni ochish va yopishi pastki jag sagital harakati jag'ni oldin va orqa tomonga harakatlanishni ko'ramiz pastki jag transversal harakati ya'ni pastki jag'imizni o'ng va chap tomonga harakatlarini ta'minlab beradi vertital harakat mana tasvirda ko'rganimizdek og'izni ochishyo yopish holatlari bunda qanday mushaklar ishtirok etadi chayyoq mushaklari ikki tomonlama qisqarganda og'iz katta ochiladi og'iz yopilganda esa pastki janni yuqoriga tortuvchi mushaklari ikki tomonlama qisqarganda og'iz yopilishi mumkin mana bu tasvirda ham og'iz ochganda pastki jag' harakatini ko'rishimiz mumkin Mana holatda. pastki jag'ning sabida harakati jag'ni on va orqa tomonga harakatlarni taminlab beruvchi bunda laaqa mushakni ikki tomonlama qisqarish natijasida pastki jab oldinga harakatlanadi pastki jag bo'g'im o'sichasini bo'g'imdagi harakatini ikki xil fazada ko'rib chiqishimiz mumkin birinchisi dis bo'g'im boshchasi bilan birga bo'g'im boshchasi bo'ylab sirg'aladi ikkinchi esa harakatlanayotgan bo'g'im boshchasini o'zining ko'ndalik bo'qi bo'ylab sharlinsimon harakatini ta'minlab beradi past chasagital harakat qilayotgan paytda bunda pastki chap bo'g'in boshchasidi oldinga harakatlanganda sagital bo'g'imi deyiladi sagital bo'g'imi de. masofasida ya'ni yetti o'n millimetrni tashkil qilishi mumkin keyinchalikboi yor yuzaga nisbatan o'lchab olganda o'ttiz uch gradusni tashkil qiladi arni pastki jag' oldinga yan sirpanibharakat harakatlanayotganda saygital ya'ni kesuv yo'lini hosil qiladi bu gii bo'yicha qirq ellik gradusga teng bo'ladi mana tasvirda shu pastki jagning frontaiar harakatlanayotgan holatini ko'rishimiz mumkin ya'ni bir holat bir biridan sirpangan holatda o'tayotgan paytimizda mana shu yerda qirq o'rtacha qirq ellik gradusni tashkil qilib saygital kesiv yo'lini hosil qiladi qiyshiqlik o'ziqiyshiqlikni ikki xil turi mavjud birinchisi ya'ni saitar <laughs> akmi egrilik yoki shi deyiladi bunda pastki jag tishlar do'mboqlaridan o'tuvchi chiziq chiziq o'kaziladida mana shu yerda eng chuqur <laughs> nuqtasi birinchi maya tisimizga to'g'ri keladi bu shihti egrilikni hosil qiladi ikkinchi egriligimiz esa mana bu chaynovichlar <laughs> soaish <laughs> do'boqlaridan gönderilen kesin ötgözlülük, gönderilen kesin ötgözlülük yan kayıptır. Özel örgüleştirilen de transfersel akvizyon eğriliği yok ve uygunsuzluk çizgisinde değillerdir. Bana gördüğüm en küçük köşkü eğriliğinin görüşümüzünün anına kastırdı. Uygunsuzluk eğriliğinin görüşümüzünün maliyeti olan bir maliyetçiler sofrasıdır. Ki, hareketlerimizden bir tanesi pasif cami transversal harekettir. o'ng hamda chap tomonga harakatlarni ko'rib chiqishimiz mumkin bu harakatni ta'minlab beruvchi mushaklar lateral qali mushakning bir tomonlama qisqarishi natijasida pastki chap qarama qarshi tomonga harakatlanadi mushak qisqargan tomonda pastki chap bo'g'in boshchasi diski bilan birga pastga va oldinga ichkariga siljishi mumkin o'z oqa bo'ylab harakatlanadi mushak qisqargan tomon bo'g'im boshchasi ichkariga surilib burchak hosil qiladi bo'g'im burchagi yoki <laughs> benit burchagi ham deyiladi sagital bo'i yo'l yo'nalishda bo'ylab shakllani va pastki jag bo'g'im boshchasi pastki jag'ni yon tomonga harakatlanib harakatda ichkariga suriladi bu o'rtacha o'n besh o'n yetti gradusni tashkil etadi kesim yo'li burchagi yoki gotik burchagi deb aytiladi pastki hami yon tomonga harakatlanganda markaziy kurak tishlarni dastlabki holatda surilgan joygacha bo'lgan burchak ya'ni yuz bir yuz o'n gradusni tashkil qiladi mana shu yerda hosil bo'ladi burchak bundan keyin yana burchaklarimizdan bittasi bomni uchburchagi bomni uchburchagi bo'g'im o'sig'idan boshlab markaziy kesirkichlar tomoniga chiziq tortiladi tortiladiday ikki tomonlar tomonlama oo ya'ni i tomondan ham chiziq torib o'zaro bu chiziqlar birlashtiriladi birlashtirlganda o uchburchak hosil bo'ladi uch tomoni bir xil bo'lgan buni o'rtacha o'lcham o'no'n santimetrga tengbeshligi 5 beshi bizda ayniqsa tishsiz janlarda tish terish paytimizda yani protezlash uchun mana 5 kanal beshligidan foydalanamiz kanal beshligini saitar <laughs> bo'g'im yo'li mana bu holat sa bo'gimyo'li keyingiyopilishi yani s yo'lini ko'rishimiz mumkin uchinchisi chanmoq dimbogchalari balandligi mana bu holatda ko'rsatib qo'yilgan to'rtinchimiz esa eiligi bundan oldin aytib o'tgandek mumkin to'rtinchi beshinchi oxirgisitekisli mana bular barchasiei tashkil etadi bugungi maruzamizpabiomexaiai bo'lib bunda shu biomexanikada harakatlarni ko'rib chiqdik e'tiborlaringiz uchun rahmat